Hozir chala treyderlar chiqqan, boshqa chiqqan, boshqa Baribir chiqqan. to'xtamayapti. Chiqib ketyapti pul. Ya'ni chala-chala insonlarga qolib ketyapti-ku, разгон deyapti, nimadir millionlar qildim deyapti, odamlar deyapti, odamlar pul topib kelib-kelib o'qiyapti, noto'g'ri bilim olyapti, noto'g'ri bilim ortidan million-million dollarlab O'zbekistondan chiqib ketyapti. Лучше shu narsa bo'lyapti baribir. Qonunlar. Qonunlashtirib, to'g'ri bilim beraylik. Men aytyapman, do'stlar, nechta treyder bilan ko'rishdim. Do'stlar, sizlar noto'g'ri qilyapsizlar. Men kurs sotadigan odam emasman, men kurs sotmaganman, aytyapman. Do'stlar, sizlar noto'g'ri qilyapsizlar, xalqni aldayapsizlar. Xalqni aldayapsizlar deb chiqsam, xalq menga o'qilyaptiki, u bizani o'qityapti, o'rgatyapti, u million dollar, milliard dollar ishlagan deyapti. Lekin tushunmaydi, mohiyatiga borib bilmayapti xalq. Лучше men aytyapman. To'g'ri bilim beraylik o'shalarga. Faqat trading degani chartchani tomosha qilib, grafikchani tomosha qilib o'tirish emas, bizani aldashyapti. Fibonacci ishlaydi deydi. Menda dissertatsiyalar bor. JP Morgan bank tomonidan yuborilgan dissertatsiyalar bor. Olimlar ishlagan. Fibonacci unaqa ishlamaydi. Bizlarga лох qilib aldashyapti deyapman. Лучше biza to'g'ri bilim beraylik, baribir фуфло odamlar noto'g'ri bilim beryapti. Лучше to'g'ri bilim beraylik, baribir bo'lyapti shu narsa. Лучше to'g'ri bilim berib, лучше o'sha insonlarni o'zgartiraylik, baribir million million dollar chetga chiqib ketgancha, лучше saqlab qolaylik o'sha narsani.